Insulinda ortiqcha vazn yo'qotadi, bakteriyalar, zamburug'lar, viruslar, parazitlar, hamma hammasini o'z ichiga olgan patogenlarga qarshi samarali. Buni ichib yurganlar juda yam o'zi yaxshi biladi bu dorini. Yallig'lanishlarga qarshi belgilarini darajasini pasaytiradi. Xullas, hujayralarni oksidlovchi stressdan ham himoya qiladi. Judayam buyrakda yallig'lanishlariga judayam zo'r sizlarga foyda beradi. Hozir отметка qilib ham qoldiraman. Kanallariga kirsanglar, kanallarida judayam bunaqa dorilar judayam ko'p ko'p. Qon bosimini pasaytiradi. Постоянно qon bosimi balandlar ichib yursa ham и saraton hujayralarini ham o'sishi, rivojlanishini oldini oladi. Ishonsanglar, bitta kichkinagina doricha ichida hamma narsaga davoda, ishonasizmi? Jigarga, ayniqsa jigar kasalliklarini ham davolashda, buyrak yallig'lanishlariga juda yam zo'r yordam beradi va diabet yoki boshqa kasallar kelib chiqishini ham, buyrak yetishmovchiligini oldini oladi. Shuni ichib yuringlar. Mana, man shuni boshladim.